Pacan Spirisinde mi? 2023 yılda kino olamida qaysi loyiha ko'proq esingizda muhrlanib qoldi deya so'rashsa, siz albatta o'ylamasdan Slova patsana, ya'ni yigit so'zi deya javob berasiz. Chunki bu serial yilning yakuniga yaqin bo'lgan vaqtda chiqdi va chindan ham serial ijodkorlarining mehnati olqishlarga sazovor. Lekin aynan qanday faktorlar serialni haqiqiy fenomenga aylantirdi? Nima uchun serial odamlarga bunday ta'sir ko'rsatdi? Nega 8-qism qaytadan suratga olindi va eng asosiysi, 2-mavsum Yaqin vaqt ichida barcha savollarga javob topamiz. Serialni ko'rgan bo'lsangiz ham, ko'rmagan bo'lsangiz ham, bu video sizga foydali bo'lishi aniq. Ishoning, bu yigit so'zi. Ehtiyot bo'ling, videoda spoilerlar ham bor. Serial voqealari 1980 yillarning oxirida SSSRda qayta qurish sodir bo'lganida va Sovet ittifoqi davri tugashiga yaqinlashganda hayot beqaror va o'zgaruvchan bo'lib qolgan paytda Kazan shahrida sodir bo'ladi. O'tgan asrning 80 yillari nafaqat erkinlikni, balki shaharlarning ko'chalaridagi jinoyatchilik to'lqinlarini ham olib keldi. Ba'zi yoshlar ko'chalarda tarbiyalana boshlagan, boshqalari uchun esa bu real hayotda o'z o'rnini topish qiyin bo'lib qolgan. Hududlar bo'linib turli guruhlar paydo bo'lgach, ularning orasida tabiiyki qandaydir kelishmovchiliklar ham vujudga kelgan va barcha katta ishkallar aynan turli guruhlar orasida sodir bo'lgan. Serial bosh qahramonlaridan biri bo'lgan Andrey tomoshabinni notanish atmosferaga olib kirib beruvchi personaj sifatida keltirilgan. Ya'ni bu yigit shahardagi kriminal olam bilan hali uncha tanish emas. U ko'cha bola emas, shunchaki musiqa maktabida o'qiydigan oddigina chushban. Ha, aytganday, chushban so'zining ma'nosini ham qisqacha qilib tushuntirib beraman. Chushban bu hech qanday guruhga a'zo bo'lmagan va patsan, ya'ni yigit deb hisoblanmaydigan begona odam. Bu so'z ham serial ekranlarida namoyish etilganidan keyin o'ziga yarasha trendga aylandi. Endi Andreyga qaytamiz. U onasi va singlisi bilan yashaydi. Patsanlar uni urib, undan pul talab qilishni boshlaydilar va u yigitlardan biri bilan yaqinroqdan tanishgach, guruhga a'zo bo'lishga qaror qiladi. Chushban bo'lib yurish joningga tegdi. Yigitlar bilan birga bo'lgim keldi, deydi Andrey serialning birinchi qismida. Yigitlarning guruhiga qo'shilgach esa uning hayoti butunlay o'zgaradi. Lekin aynan nima uchun serial odamlarga bunday ta'sir ko'rsatdi? Chindan ham Rossiyaning o'zida voyaga yetmaganlar bir-biri bilan urushib, xuddi serialdagidek hududlarni bo'lishib, guruhlarga, shuningdek patsan va chushbanlarga ajralishni boshlashdi. Serial shuningdek boshqa MDH davlatlari aholisiga ham xuddi shunday ta'sir qilgan. Qozog'istonda esa serialni umuman taqiqlab qo'yishdi. Bizda ham bu narsa sezildimi, yo'qmi, nima deb o'ylaysiz? Bunga izohlarda javob bering. Shaxsan men serialda ko'p qo'llanilgan Yuri Shatunovning qo'shiqlarini va serial soundtrack'i bo'lgan Aygelning Piyala qo'shig'ini odatdagidan ko'proq yangrayotganiga ahamiyat berdim va bundan tashqari o'smir yigitlar guruhlarga bo'linib yurishayotganini ham guvohi bo'ldim. Xo'sh, demak, serialning fenomeni aynan nimada? Birinchi navbatda albatta serial ijodkorlariga katta respekt bildirish kerak. Chunki barcha komponentlar o'z joyida. Aktyorlar juda to'g'ri tanlangan, ssenariy kutilmagan burilishlarga boy. Bu tomoshabinni o'ziga tortadi. Vizualizatsiya yuqori darajada. Serial rassomi, liboslar bo'yicha rassom, grim ustasi a'lo darajada ishlashgan. Bu tomoshabinni butunlay 1980 yillar muhitiga olib kiradi. Bundan tashqari ba'zi kino ekspertlarining fikriga ko'ra, serialning muvaffaqiyati uning g'oyasidadir. Ya'ni Rossiya xalqi qonunga rozi emas. Xalqning so'zi, xalqning fikri va ko'cha qoidalari qonunda belgilangan qoidalardan juda farq qiladi va qonun xalq uchun aslida do'st emas. Shuning uchun ham serialdagi qonunga to'g'ri kelmaydigan harakatlar xalqga yoqib tushgan va ular ham serial qahramonlariga taqlid qilishni boshlashgan. Ular shunday o'ylaydilar: serial qahramonlari qonunni buzishadi, jinoyatlar sodir etishadi, demak ular zo'r. Aslini olganda jinoyatchi bo'lish zo'r emas va serial qahramonlariga taqlid qilish bu juda noto'g'ri. Serialning bir qismida kichik ma'lumot sifatida o'sha vaqtdagi haqiqiy odamlar va ularning taqdiri nima bo'lgani haqida aytilgan sahna bor. Ularning ko'pchiligi yosh bo'lgach o'ldirilib ketilgan yoki qamalgan va qamoqda vafot etgan. Bu esa chindan ham eng yaxshi taqdir emas. Endi o'zingiz o'ylab ko'ring, bunday qahramonlarga taqlid qilish to'g'rimikan? Qahramonlar esa bu alohida mavzu. Serialning asosiy personajlari va bosh qahramonlar aslini olganda yaxshi personajlar emas. Ko'cha hayotiga aralashgan, o'g'rilikni xush ko'radi
turadigan urushqoq yigitlar va ularning tepasida turadigan xuddi shunday yoshi kattaroq yigitlar. Ularning bunday bo'lganligini oqlaydigan yagona bir fakt bu o'sha vaqtda hamma yoqda shunday muhit va shunday qoidalar bo'lganidir. Albatta, ularning orasida yaxshi qadriyatlarga ega personajlar ham bor. Misol uchun Yeralash laqabi bilan tanilgan personajning asosiy orzusi bu buvisiga yangi dazmol olib berish. Vova Adidas esa yotgan odamni urish noto'g'ri degan fikrni ilgari suradi. Shunda turgan odamni urish normal holat deb to'g'rimi? Lekin umuman olganda ko'cha hayotiga aralashgan yigitlarning hammasi aslida noto'g'ri yo'lda va bu ham serial yakunida ko'rsatilgan. Shuni ham aytish joizki, serialdagi personajlarning aksariyati real hayotda ham bo'lishgan. Voqealar esa o'sha dahshatli paytlarni ko'rgan yozuvchi Robert Garayevning Slovo patsana Kriminalniy Tatariston kitobidan olingan. Shunga o'xshash media mahsulotlarining qudrati qanchalik katta bo'lishi mumkinligini ko'rsatib beruvchi fenomenal loyihalar avval ham bo'lgan. Misol uchun hammamizga tanish bo'lgan Brigada seriali, Qurtlar vodiysi seriali yokida o'zimizning Shaytanlar serialimizda. U yerda ham bosh qahramonlar aslini olganda kriminal dunyoning yetakchi figuralari va ularning ideologiyasi aslida noto'g'ri. Sasha Belli, Polat Alamdar va Asadbek kabi personajlarga taqlid qilish menimcha juda ham noto'g'ri. Ayniqsa yurtimizda ham so'nggi kunlarda bo'lgan voqealarni hisobga oladigan bo'lsak, ko'cha hayotning yakuni yaxshi emas degan xulosaga kelishimiz mumkin. Haqiqatan ham guruhlardagi muomala munosabatlar uncha yaxshi emas. Muhit juda agressiv ko'rinishda shakllangan. Do'st do'stini kechirmaydi. Odamlar bir-biri bilan qo'pol gaplashishadi va har bir arzimagan sabablarni deb ham bir-biri bilan shafqatsizlarcha urushishadi. Fikrlar subyektiv, xulosa esa o'zingizdan. Qatidir eshitganman shu gapni. Ma'lum sabablarga ko'ra serialning oxirgi 8-chi qismi qaytadan suratga olindi. Serialning rejissyori va ssenariy muallifi ijtimoiy tarmoqlarda chiqish qilib, buning sabablarini aytishdi. Serial rejissyori Jora Krijovnikov 8-chi qismning demo versiyasi ijtimoiy tarmoqlarda tarqab ketgani sababli final qaytadan olindi dedi. Lekin rostdan ham 8-chi qismning qaytadan suratga olinishiga sabab nimada ekanligi haligacha sir bo'lib qolmoqda. Ko'pchilikning fikriga ko'ra bunga sabab rasmiylarning buyrug'i. Chindan ham bunday shov-shuvga sabab bo'lgan serial rasmiylarning ahamiyatsiz qolmasligi aniq va serialning asl yakuni rasmiylarga ma'qul kelmagan bo'lsa, ular albatta serial yakuni uchun yangi ssenariy so'rab, qayta suratga olish talabini qo'yishgan bo'lishligi ham mumkin. Chunki serial odamlarga chindan ham noto'g'ri ta'sir ko'rsatishi ehtimoli yo'q emas. 8-chi qismning bitmagan varianti ijtimoiy tarmoqlarda tarqalishi esa aslida uyushtirilgan voqea bo'lishi mumkin. Lekin buning tagiga yetish va asl sabablarini bilib olishning iloji yo'q. Balki qachondir bu sirlar ochiqlanar. Serialning o'zgartirilgan yakunida barcha asosiy personajlar yoki halok bo'lishadi, yoki qamalishadi, ba'zilar esa hayotini o'zgartirib to'g'ri yo'ldan ketishadi. Shuning uchun ham 2-chi mavsum bo'lishi uchun hech qanday imkoniyat qolmagan, chunki hamma qahramonlarning taqdiri yakun topgan. Endi 2-chi mavsum haqida gaplashamiz. Afsuski, 2-chi mavsum bo'ladimi degan savolga ham aniq javob yo'q. Serial ijodkorlari esa bu savolga har xil javob berishmoqda. Misol uchun, Vova Adidas rolini ijro etgan aktyor Ivan Yankovskiy bu savolga qanaqasiga 2-chi mavsum bo'lishi mumkin? Barcha personajlar o'ldi, qamaldi va hokazo. 2-chi mavsum uchun hech kim qolmadi, deya javob berdi. Serialning boshqa yoshroq aktyorlari esa ijtimoiy tarmoqlarda 2-chi mavsum bo'lishi mumkin deya chiqish qilishmoqda. Va ularning aksariyati serialda halok bo'lgan ba'zi personajlar aslida tirik qolgan bo'ladi degan ma'lumotni ham ochiqlashdi. Ammo bu shunchaki intriga qilishning bir usuli ham bo'lishi mumkin. Ba'zi manbalarda esa Slovo patsana serialining ssenariy muallifi Andrey Zolotaryov serial 2-chi va 3-chi mavsumga uzaytirilganini tasdiqlagani aytilgan. Chindan ham serial bunday muvaffaqiyatga erishganidan so'ng uning davomi chiqishining ehtimoli juda katta va albatta 2-chi mavsumni kutayotgan muxlislarning soni ham kam emas. Nima bo'lgan taqdirda ham bu savolga javobni vaqt o'tgach bilib olamiz. Yuqorida aytilgan fakt va taxminlardan kelib chiqib qanday xulosaga kelishimiz mumkin? Serial chindan ham yuqori sifatda ishlangan va avvalroq aytganimizdek, muvaffaqiyatga erishish uchun serialda barcha komponentlar bor. Serialni ko'rish kerak. Chindan ham bunday sifatli mahsulotlar hozirgi kunda ko'p emas, lekin serialga berilib ketish va undagi personajlarga taqlid qilish bu juda ham noto'g'ri va kulguli. Yana bir narsani alohida eslatib o'tish joizki, serial voqealari o'tgan asrning 80-chi yillarida sodir bo'ladi. Hozir esa zamon biroz boshqacha. Odamlar unchalik agressiv emas. Qonun ustuvor, jazo esa muqarrar.